Merhaba dostlar. Bu arada rudalar kub hal halimi azrağını kursat yapın. Bana azrağı. Yürü olsa rudalar çıkıp geliyor ama. Akkamda çıkıp geliyor. Skelet. Bir de monsterlar kan buluşmakam. Çünkü bir var. Mana hamma yerda shunaqa temir rudasi. Bu yerda lavalar ham bor. Hozir mana rudalarni olyapman. Keyin uyimizni kuchaytiramiz, ferma quramiz. Oldik. Endi bu yoqqa qayrib yurib ko'ramiz. U ana ruda yana. Ha, bu agar bu orolning sizga kerak bo'lsa, Xbox deb yozsalaringiz sizga o'shanda chiqib kelaveradi. Bu har xil Minecraftda ishlayveradi. Mana ruda yana. Bu rudalardan o'zimizga kiyim yasaymiz. Mana hozir tezroq. Bu orolda mavjudotlar bo'lishi ham mumkin. Do'stlar, like bosib qo'ying va obuna bo'ling. Hozir. Mana ko'mir ham kerak yog'ot yasash uchun. Fakel yasash uchun bu ham kerak. Mana oldik. Mana qayoqda temir bor. Biz bu yoqqa borib ko'ray. Yo, bu yoqdan keldik-ku. Aha. Endi bu yoqqa boramiz. Qani chiqaylik-chi, nimalar bor ekan? Yehe bir çalkaş yollar. Bu oral da uzun kichkina gina bo'lsa ham birda ko'mir o'shanaqa rudalar g'ori juda ko'p. Bizga uncha ko'p ko'mir kerak emas. Bu mana yana dahshat ko'p berdi. Mana yana qani tezroq olamiz. Kimdadir savollar bo'lsa, kommentariyga yozinglar. Yana ruda. U nega o'lib qoldik? Creeper. Tezroq g'orga borib, narsalarimizni olib kelishimiz kerak. Bu yoqqa tushmadik. Chiqib ketishga tezroq narsalarni topishimiz kerak. Bizni creeper o'ldirdi. Yaramas creeper. Pastga tushdik. To'g'ri. Keyin bu yoqqa ketdik. Keyin bu yoqqa tushdik. Bu yoqqa bormadik. Bu yoqqa tushdik. Ya mana narsalarimiz. Yaramas creeper. Narsalarimda. Nima bo'lyapti? Do'stlar, bu orolni maxluqlar bosib ketdi. Agar videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosib qo'ying va podpisatka tugmasini bosing.